Qabiza 4, Karyak 2, Griza 4. Qaysi sezonda qo'shilgani ham yozib ketamiz. Skarel 4. Mana shu AVMni bilmagan odamni o'ziga o'xshab ketdi menimcha. Qaysi sezonda qo'shilgan, mana shuni yozib yuboramiz. Aynan shu. Kelganmi, kelmaganmi qaysi. Bizon 4-level, M16 1-level, DPS 4, AKM 4, AUG 1, M762 1, UMP 1, TO 2. Bu M416 qaytgan, qaytmaganmi, qaysi sezonda qo'shilganini ham yozib ketamiz. Nechta 416 borligini ham yozib ketamiz. M416lardan nechta borligini kommentga. Birin-ketinlikda ko'rsatib chiqyapman, lekin o'zinglar yozib ketinglar nechtasi, nechta borligini.